Toshkentda 1,5 ming kishini ish bilan ta'minlab turgan tadbirkor Jahongir Umarov giyohvand saqlagan degan ayb bilan 5 yilga qamaldi. Umarov sudda bu ayblarni to'liq inkor qilgan. Ayb unga qiynoqlar ostida qo'yilganini bildirgan. Sud tibbiy ekspertiza Umarovning bir qovurg'asi singanini ham tasdiqlagan. U narkotik Toshkent ichki ishlar katta tezkor xodimi tomonidan tashlab qo'yilganini aytgan. Sudda tadbirkorning bu gaplarini tasdiqlovchi guvoh va dalillar keltirilgan. Hatto ichki ishlar boshqarmasi katta tezkor xodimi Fathiddin Nuriddinovning o'zaro suhbatda yozib olingan audio iqrori ham tinglangan. Qanday yerda yotgan bo'lgan? Shuni men sekund hammani tushigan. Shuni daje ko'rmagan. Kichin ko'rmagan. Ha, tez bo'lgan kichin. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ichki tekshiruv o'tkazdi. Natijada Jahongir Umarov ishini olib borgan o'ta maxfiy ishlar bo'yicha katta tezkor xodim Fathiddin Nuriddinov ishdan olindi. Sudda tadbirkor Jahongir Umarov Fathiddin Nuriddinov uni stolga yotqizib qo'yib, oyoqlari ostiga zanjir bilan urganini aytgan. Keyinchalik bu zanjirni u tadbirkorga esdalik uchun keltirib ham bergan. Tadbirkor Sudya Bobonovdan ushbu zanjirni sud ishiga tirkab, undan Nuriddinovning barmoq izlarini olishni so'ragan. Biroq jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudyasi Zafar Bobonov ushbu dalillarga ko'z yumgan va tadbirkorga 5 yil qamoq jazosi bergan. Sud qaroridan norozi faollar, tadbirkorning yaqinlari va befarq bo'lmaganlar uni ozod qilishni so'rab norozilik piketlari o'tkazdi. Sud davomida tadbirkor o'ziga bo'layotgan tuhmatlar biznesini tortib olish uchun buyurtma ekanligini aytgan. Tadbirkorga soxta ayblovlar qo'yilganligi haqida yetarli dalillar bo'lsa-da, sud tomonidan uning aybdor deb topilishi nimani anglatadi? Huquq faollari jamoatchilik e'tiborida bo'lgan tadbirkorning 5 yilga qamalishi Mirziyoyev sud tizimida boshlagan islohotlarni savol ostiga olishini aytishmoqda. Ularga ko'ra, biznesni qo'rqitish, reyd va boshqa bosimlar orqali tortib olishlar O'zbekistonda hamon davom etmoqda.